Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, yaxshimisizlar? Bugun dollar kursida ozgina tushishlar boshlandi mana dushanbadan. Xo'p, dushanbadan seshanba kuniga o'tish vaqtida mana tungi soat 1 lar atrof chita vaqti bo'la. 1000 dollarimiz hisoblab ko'ryapmiz, 91 ming rubl atrofida. Chita vaqti bilan kechki soat 6 lar atrofida qancha edi, hozir ko'rib o'tamiz. Xo'p, mana bu Zalato Corona orqali chita vaqti bilan tungi soat 7 lar atrofida edi. 1000 dollarimiz 93669 rublni ko'rsatgandi. Endi esa yana bir boshqasida ko'ramiz. Xo'p, mana bu ko'rsatkich, mana 1000 dollarni hisoblab ko'rdik, bu yerda ham 1000 dollarimiz 94153 rubl. Bu tungi soat yo'q, kunduzgi soat chita vaqti bilan soat 11 lar atrofida edi, abet paytlarida mana shunaqa ko'rsatkich bo'ldi. Mir privilegiy degan programma orqali. Mana bunisi esa 1000 dollarimiz 92911 rublni ko'rsatgan. Bu ham tungi soat kechki soat 7 lar atrofida edi. Bu bilganingizdek eng arzon jo'natish hozir mana shunda bo'lyapti. Endi esa hozirgi soat bilan ko'ramiz. Hozir kontakt programmasida qanchaligini bilamiz. Mana hozirgisi tungi mana soat 1 lar atrofida 92555 rublni ko'rsatadi. Ozgina tushish boshlandi. Mana shunday davom etadigan bo'lsa 90 dan pastga ham tushish ehtimoli bor. Xo'p, Zalato Koronada ham ozgina o'zgarish bo'ldi, lekin mana 93694 rubl bunda. Boyaga nisbatan 500, 600, 700 rubllar qimmatroq ko'rsatib turibdi hozirda. Buni esa Mir Privilegiy degan programma, bunda ham mana ozgina tushishlar bo'ldi, 93199. Bunda ham yomon emas, yaxshi, yaxshigina tushib ketyapti. Xo'p, grafik bo'yicha ko'radigan bo'lsak ham mana ko'rib turibsiz, tushish boshlandi. Mayda raqamlarda da faqat. Agar 90 dan pastga tushib ketadigan bo'lsa, yaxshigina natija bo'ladi. Chunki o'tgan videolarda aytib o'tganmiz, 90 bilan 89 atrofiga kelib pauza bo'lib qolyapti-da qandaydir. Shu paytlarda o'zgarish kutilyapti. Masalan, 90 dan yoki 89 dan pastga tushadigan bo'lsa, 70 ga qarab tushib ketish ehtimoli tezlashadi. Hozirda ham mana 1000 dollarimiz 91000 rublni ko'rsatib turibdi. Bu sekinlik bilan tushish bo'lyapti. Yanada ham tushish ehtimoli bor. Jo'natish kurslari bunga nisbatan sal kechiroq yuradi-da. Ularda ham sekinlik bilan tushish bo'ladi. Mana shu nuqta hozir 91, 90, 89 nuqtada, mana shu nuqtadan tushib ketish kerak. Mana shu nuqtadan o'tib ketadigan bo'lsa, dollarda arzonlashishi tezlashadi. Ko'p ekspertlarni o'ylantirayotgan joy mana shu nuqta bo'lib turibdi. Mana o'z kuzatib kelayotganlar ham, kanalni kuzatib kelayotganlar ham bo'lsa kerak, bir oydan beri mana shu nuqtaga kelib to'xtab qolyapti. 90, 89 rublga qarab. Xo'p, do'stlar, hozircha yangiligimiz mana shu. Videoga like bosib qo'ying. A'zo bo'lmagan bo'lsangiz kanalga a'zo bo'lib qo'ying. Kuzatishda davom eting, yana videolar chiqaramiz. Va kommentariyada izoh qoldiring. Qaysi prilojeniyada arzon ketyapti? Sizda hozirgi paytda qancha ko'rsatyapti? Shularni ham yozib qoldiring. Hammaga rahmat.